etti. Keyin kunlardan bir kun yana ichib kelganda ikkalamiz urushib o'tirgan edik. Shu qaynonam, qaynopam janjal bo'lib yotgan edi. Uyda yana ichib keldi-yu, sendan bo'lyapti hammasi. Sen qilmasang men ayam bilan opamni qandayligini bilaman. Sen qilgansan dedi-yu, sochimdan sidirab, burab olib chiqib, qornimdagi 7 oylik bolam bilan yerga toshda yerdan qabr kavlatdi o'zimga. Mana shu baravari qabr kavlatdi-da. Qabrni ichiga o'zimni sob, o'zim kavladim 7 oylik xomlam bilan o'z qo'llarim bilan. Nima sabab? Erim boshimda turib, qaynonam bilan qaynopam tezladi. Xotining o'zi tili yomon, unday qilgan, bunday qilgan. U tilim yomon, yaxshisida emas gap. To'g'ri joyga keldi, gap qaytardim, chunki meni ham jonimdan o'tib ketdi. Jonimdan o'tmasa gap qaytarmadim. Boshda ayajon, opajon, xolajon, tog'ajon, qarindosh urug'larning oyog'igacha bosh urib, hammasiga mayli, men yomon kelinman, yaxshi emas turman. Erim uchun yashayman, bolalarim uchun yashayman deb kurashdim. Shu voqeadan keyin nega qabr kovlatdi? Qaynonam u ichib kelgan edi. Ichib kelgandan keyin asabiga urib ketdi. Shu safar ham ichib kelgan ekan. Yo'q, lekin yaxshi bozorlik qilib ishlab qaytib kelgan, ichib kelgan ekan. Qaynopam yana boshladi. Xotining ayamga gap qaytaribdi. Xotining ayamga bunday deb, ayasi sal injiqroq, qari bo'lgani uchunmi? Hech narsadan ko'ngli to'lmaydi-da. Erim shu xotinimni o'ldirsam qutulamanmi dedi. Olib chiqarib shunday go'r kavlatdi-da, qabr, chuqur qabr, shunday tosh joydan o'zim kavladim-da, shu yerga ko'mdi, mana shu baravari qilib ko'mdi. 3 kecha kunduz qolib ketdim. 7 oylik xomlam bilan 3 kecha kunduzini eslayman, qolganini eslamayman men. Nima bo'lganman keyin, qanday ahvolga tushganman? Yarim kechalari atrofimda kuchuklar, bir narsalar yursa, faqat bo'ynim bor, qo'lim bilan o'zim himoya qila olmayman. Erim to o'ziga kelgan, ishga ketgan, yana qaytib kelgan, meni hech kim so'ramagan u orada. Uyda odam, boshqa odamlar ham bormi? Qaynonam, erizdan tashqari? Qaynopam, hamma bor uyda. Hech kim esiga ham kelmaganman. Hech kim so'ramadi ham. Sizni qayerga ko'mgan? Hovlisigami? Hovlidan tashqariga ko'mib qo'ydi. Qaysi tashqariga? Tomor qilganmi, ko'chaganmi? Yo'q, darvozadan. Katta qilib o'ralgan hovlining tashqarisida ham beton bilan o'ralgan hovli, tashqarisida ham yana joychasi bor, sim bilan, setka bilan o'ralgan. O'sha yerga pana joyga. Hech kim ko'rmaydigan joyga ko'mdi, ustimdan yana mashinani ham bostirib qo'ydi. Mana shu baravari joy qolgan tuproqda ustimdan. Qarang, Ezoza, mana bu sizning fotosuratlaringiz, to'g'rimi ekranda hozir? Mana shu meni rasmim. Oxirgi marta shu ahvolga solgan meni. Urib erim, shu qaynonam bilan qaynopam tezlashib. Hozir mana shu ahvolimda qornimda 8 oylik bolam bor. Hozir tug'ilgan, qo'limda olib kelganman. Kimga murojaat qildingiz? Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Iltimos, sizlardan karta, mana brasletini olayotganingizda ehtiyot bo'linglar. Hozir shunaqa hammasini ham emas, bir xirgilarini ichida mana mana shunaqa narsa, qaysi noinsof yasagan buni bilmayman. Hozir o'zim jahlim chiqib ketdi. Buni mendan olmagan klientim boshqa yoqdan olib, tillaga alishtirdilar-da. Hozir buni simlarini chiqarib o'tdim. Mana ichini qaranglar. Tiqib tashlagan simmi, mana bu bitta kartir ichidan shuncha sim chiqdi, ishoninglar. 9.5 gramli kartir brasletni ichidan как так можно, shunaqa hali до конца olmadi. Mana buni ham hozir olishimiz kerak. Hozir necha gram sim chiqqanini sizlarga tashlab yuboraman. Kartir braslet olayotganingizda ehtiyot bo'linglar.